Onangga bular kim gul berdi? Sassiq haromlar qayerdan paydo bo'lyapti bular? Asab buziladi, asab. Zokir! Zokir! Ha, Yaxshimisan, jo'ra, tingizmi? Nima gap? Qizcha bilan uchrashuvga chiqdim, chiqmadi. Kechqurun chiqaman deyapti. Shu gul uyingga tursang, Qaysan o'zing uyingga qo'ysang bo'lmaydi. qadamlasa keladi. Aniq kechqurun olib Aniq olib ketasan. ketaman. Ha, Mayli. Aka, gul qayerdan keldi? Jabbor berib ketdi darrov. Erkak kishi gul oladigan bo'lding, ha? Erkak kishidan gul oladigan bo'lding, ha? Erkak ham erkakka gul beradi. Mana berak. Mana berak. Mana berak. Berak. Erkakka erkakdan gul oladimi, ha? Dada, to'xtang, qani, nima bo'lgan bir marta gul olsa? Qochma, qochma, qochma. Chaqir, o't. O't chaqir, o't. Kim gul beran bo'lsa chaqir shu bacha. Gul kim aka? Maniki? Ha, berak. Kim? Kim aka gul? Maniki, nima ko'ryapsiz mani? Tut, yaxshilab. Gulni nimaga berding Zokira? Qizcham gul edi bu o'zi. Dadam urishaydi, o'sha sizni uyingizga qo'yib ketdi. Zokir! Nima deysan Zokira? Ana bu podarkaga Dyson olgandim. Uyingda tursin, 2 kun olib ketaman keyin. Daysoning bilan ana beraki. Ana beraki. Daysoning bilan. Hozir men sen Daysoning ko'zingga ko'rsataman. Say